Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli tadbir ishtirokchilar. Avvalo barchangizni vatanimiz ozodligi, yurtimiz tinchligi uchun 2-chi jahon urushida ishtirok etgan, urushdan keyingi mehnat frontida fidoilik ko'rsatgan siz muhtaram tabarruk nuroniylarimizni, tadbir ishtirokchilarini, barcha yurtdoshlarimizni 9 may xotira va qadrlash kuni bilan keng jamoatchilik nomidan samimiy muborakbod etaman. Jahon urushidagi buyuk g'alabaning 79 yilligi hamda xotira va qadrlash kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga o'zimning chuqur hurmatim va ezgu tilaklarimni izhor etaman. Siz biz uchun chinakam vatanparvarlik, matonat va jasorat timsolisiz. Shu quvonchli kunda behisob qurbonlar va yo'qotishlarga olib kelgan fashizmning shafqatsiz va qonli urushida insoniyatni qutqarishda qo'shgan bebaho hissangiz uchun shaxsan o'z nomimdan, butun ko'p millatli xalqimiz nomidan yana bir bor minnatdorchilik bildiraman. Sizga sihat salomatlik, tinchlik xotirjamlik, baxt saodat, oilangizga fayzu baraka tilayman. Chuqur hurmat bilan Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Prezidenti soq maqtuvni eshitib taza qursam bo'lib to'lib toshib yuribmiz-a mana yendim.